Dostluk Production. Dostluk Production Stüdyo hizmetlerimiz. Türkmenistan vatandaşların dikkatine. İstanbul içerisinde düğün çekimleri, dış çekimler, kısa filmleri en uygun fiyata Dostluk Production Stüdyo tarafından profesyonel ekipmanları ile hizmet vermekteyiz. Bizim ile irtibat kurmak için WhatsApp, Facebook, Instagram, İmo ve cep telefon numaradan iletişime geçebilirsiniz. Bakışın derdime derman, sensizlik bu başa duman. Vade vererim sana anan, dinlesin için ölebilirim. Bakışın derdime derman, sensizlik bu başa duman. Vade vererim sana anan, dinlesin için ölebilirim. Men onsuz, o mensiz, onu bilmez. Onu menden hiç kim alabilmez. Men onsuz, o mensiz, onu bilmez. Onu menden hiç kim alabilmez. Çocuğun eğer sesin damcılar bulup senin evine yakabilirim. Sen bilen her günüm doğam, inne biz bir çocuğun eğer sesin yaş bulup senin evine damabilirim. O mensiz, onu bilmez. Onu menden hiç kim alabilmez. Men onsuz, o mensiz, onu bilmez. Onu menden hiç kim alabilmez. Men onsuz, o mensiz, onu bilmez. Enayi.com. Elini koy yüreğimde, onun her urusunu dinle. En cansın bu tenimde, dileğim sen her seherde. Al tenimden bu cani, al levimden posani. Yokluğunda yok mani, sen arzularımın sultani. Sen cüda gerek benim bu canıma, sevmen olmayan
borsam mendine sen keşfini göryen sen şo keşfin her demimde bana umit beryen İkimizi duşuran Allah'ım ayrı salmasın çıkma girem Nasıl olsa toplumlar söyle gitsin. İnleşleri mübarek olsun. Her günde hemen yatarsın yatar öcüsün.
hoş şekersin, nasip olsa. En yaman günlerim işte iyinin altında toy kuracaksın. Toyları yaşıyorsun, toyga ulaşmayacaksın, nasip olsa. Ama Hasan günler, Hasan diyor, harda yemasından günlerlik içine tuğulgan kim bulsun? 50 yaştan sonra. 50 yaştan sonra adamlık farka birer ya. Size bakalım da. Burada aslında adamla harca olur. Anlasın. Çoğu başınları işte. Üçü çekmedi. Akam bilan checham o'sha karisin nasib bo'lsa ham o'sha uylarda qatnashayga o'sha kari nevaralarning ko'zini ko'rishsinda Sağ ol.
yana selam veririz.
köşedeki kız çeli nazlarından aylanay. Barchalaringizga xush keldik deymiz. Hammalaringizga afiyat olsun. Endi hurmatli mehmonlarimiz, sizlar yemek zamonida hozir Serdor ukamiz o'zining yaxshi qo'shiqlari bilan to'yimizni davom etadi degan niyatdamiz. Hamda doirada Alijon, marhamat Serdor, qo'shiq navbati sizlarga. Avvalambor assalomu alaykum, uzoqdan yaqindan kelgan qarindoshlar, xush kelibsizlar. Mana bugun Olamazorlar oilasida katta to'y o'tkazmoqdaman. Bu to'yning sababchisi Hasan bobom. Nima deyman? Qarnalar bilan qo'shilib yashamizlar. Hamsha oilamizda to'y bo'lsin. Hammalarimizning oilamizda to'y bo'lsin. To'ylarimizda bizning xizmatda bo'laylik. Bemalol yeb ichib, qo'shiqlarim sizlar uchun. Rahmat.
Oylar kullanırsın.
bezamoq chog'idir, umr daftari. Assalomu alaykum, hurmatli uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun oqshom kechamizning asosiy sababkorlari bo'lgan Hasan akamiz hamda Barno opamizning yubiley to'ylari ekan, biz ham bu 2 yoshga uzoq umr, baxt saodat tilab qolamiz. Alloh uyingizga nur, qalbingizga huzur, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-birlaringizga esa ishonch ato etsin deb qolamiz. Shunday ekan aziz mehmonlarimiz, o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Bu oqshom ajoyib to'yxonamizda Hasan akamiz hamda bizning ham kasbdoshimiz opamiz Turkmaniston Istanbul shahrida o'zining bulbul ovozlari bilan barchani lol qoldirgan Barno opamizning 50 yosh yubiley to'ylari. Hurmatli to'y egalari, bugungi yubiley to'ylar bilan sizlarni chin qalbimizdan muborakbod tabriklaymiz. Shunday baxtli bo'lingki, baxtdan qochib omadga qoqiling. Quvonchga suyanib turib, shodlik sohmoqlaridan yuring. Charchaganda mehr chashmasidan, omad ariqlaridan suv ichib, hayot yo'llarida xushnud davom eting. Hayotning ziynati sevib sevilish. Insonga atodan azaliy meros. Bu dunyoda hech kim o'tmasin yolg'iz. Tanholik hamisha yaratganga xos. Kimga nasib etsa gar solih yor, Tangridan yaxshilik etgani uchun so'z. Bu dunyo o'tkinchi, bir xilva bozor, har kim jufti bilan bir o'zga ko'z. Endi aziz mehmonlarimiz, to'y boshida pastalarni olib kelingizlar. Hurmatli Hasan akamiz, Barno opamiz, kelingizlar. Sizlardan shirinlik tortlarni boshiga taklif qilamiz. Guldiroz qarsaklar ostida azizlar, shirinlik tortlarni hamda mana shu yerda Turkmanistonda Barno xonim opamizning sevara qizi hamda Sevinch nabiralari tomonidan surprizlari ila shirinlik tortlari davraga kelsin. Hasan akamiz, Barno opamiz, kelingizlar. O'rtaga sizlarni taklif qilamiz. Allohning mehri ila yaralgan inson. Boringizga shukrlar, aytayim shodon. Sizni baxtlar qushsin, har lahza har on. Yubiley to'ylaringiz muborak bo'lsin. Bahorda ne eksang, dalangdan qaytur. Oq urib tiz chiksang, nolangdan qaytur. Otangni, onangni asrasang, bolangdan qaytur. Mayli charxning tashi tars kessa kessin. Otang ketmasin, onang ketmasin. Boshingdagi toji Ka'ban ketmasin. Azizlar, ana endi davramizga tortlar keldi. Sizlarning guldiroz qarsaklaringiz ostida Hasan akamiz, Barno opamiz shirinlik tortlarini, bugungi yubiley yoshlaringizga atalgan shirinlik tortlarini kesishga ruxsat beramiz. Nurli yuzlaringiz g'amlik ko'rmasin, oq qalbingiz kamlik ko'rmasin, 50 yosh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Farzandiga tortibdir jonim, nonga to'lsin oq dasturxoning. Yaxshi niyat bilan qilingan mehnating, boshing do'ydan chiqmasin Hasan akam. Ayollaring mehr va vafoli, hur qizlaring ibad xayoli. To'ying o'zsin bir shuq navoli, boshing do'ydan chiqmasin Barnoxon opamiz. O'g'li yo'qqa bir o'g'li ber, qizi yo'qqa bir go'zal qiz ber. Bersa tagirib berar har doim, boshing do'ydan chiqmasin Hasan akamiz. Hasan aka to'ylari muborak bo'lsin. Inajonim, ina. Barnoba. Ayijonim, mehribonim. Ilohim sizlarning hayotlaringiz oldingizdagi to'rt kabi shirin bo'lsin. Alloh sizlarni bugun 50 yoshga yetkazgan bo'lsa, ilohim 60 dan oshing, 70 ga yeting, 80 dan sakrang, 90 ga to'xtashing, 100 ga 100 esa 100 ma 100 bo'lib, doim shunday to'ylar boshladiring. Hasan akajonim, inajonimni mag'firat otajonim, to'ylari muborak bo'lsin. Barcha to'y qilishlar niyat qilamiz.
inajonimga ruxsat berishni Endi davlat bola bo'lsin. Mana shu yerda Turkmanistonda Turkiyaga o'zining sovg'alarini yuborgan Sevaraxon qizingiz tomonidan oltin uzukni qabul qilasiz. Qarsanglar bo'lsin azizlar. Sevara qizining ajoyib sovg'alari. Oltin uzuk muborak bo'lsin. to'ylari muborak bo'lsin. Sevara qizilar. Hakimning ham sochlariga oqishsin. To'ylarni yelkasidan tortishsin. Shu kunlarni ko'rmoqlikni Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib etsin. Nasib qilsa ikkisini kelinga yo'lga baxt tilaymiz. Kelinga yo'lga Dunyoga yig'lar keladi. O'tkinchi qayg'u va hamdalarimiz kim haqqo kim nohaq Alloh biladi. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Kimga shon kerak, kimga birdon. Kim shodon, kim esa miskin bag'riqon. Ojizda ham bildir, senda ham jon. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Nafs uchun yugurib chopilganimiz. Haq yo'lda az qolmas topilganimiz. Eng oxir to'g'ridir yopilganimiz. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Garchi yo'llar uzun bitta manzil. Har kimga har xil yozilar taqdir. Allohning oldida shohu gadodir. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Allohning mehridan yaralgan inson. Boringizga shukrlar aytay shodon. Sizni baxtlar kutsin har lahza har on. 50 yosh yubiley to'ylaringiz muborak bo'lsin. Endi Hasan akamiz, Barno opamiz voris bo'ladi, nima? 50 yoshlar bo'ladi. Hasan aka, voris bo'ladi, to'g'rimi hozir? Voris. Demak, bo'ladi. Qarsanglar bo'lsin. Aziz mehmonlarimiz, yana sizlarning diqqatlaringizga, meni daqiqa sizlarning diqqatlaringizni olmoqchiman. Hozir mana shu yerda Mavlidaxon singlimiz siyos chanta, qora chantasini masa ustida qaydetdi. Agar ko'rgan bilganlar bo'lsa, bor bo'lsa iltimoslardan Mavlida singlimizga egasiga topshirsangizlar. Muborak ayyomning tiniq tongidey. Musaffo ranglarga to'lganda borliq, xushbo'y tabiatning 7 rangidan osmon gardishida qolganda borliq. Eng porloq orzular tilayman sizga, eng shirin orzular tilayman sizga. Rahmat. Endi san'atkorlarimiz voiz bo'lsin. Hali 50 yosh, qariganingiz yosh. Kelinlar kabi bo'lib turibsizlar. Davramizga, voizga hurmatli to'y egalarini taklif qilib qolamiz san'atkorlarimiz. Yana aziz mehmonlarimiz, diqqatlaringizga Mavlida singlimiz mana shu masaning ustida siyos chantasini qaydetdi. Agar ko'rgan bilgan mehmonlarimiz bor bo'lsa, iltimoslardan Mavlidaga, ya'ni egasiga taslim qilsangizlar juda ham sevilariz. Hurmatli mehmonlarimiz, sizlarning diqqatlaringizga san'atkorlarimiz keldik, voiz bo'lsin. Hurmatli to'y egalarini taklif qilib qolamiz. Istar edim dunyoda faqat baxtli hayot sizga yor bo'lsin. Kulib turgan shahvat ko'zlaringiz yana ming bahorli ko'rsin. Ey rahmat. Barna inajonim, qani otajonim keldi. To'ylarim muborak bo'lsin, qani vosita taklif qilamiz. To'ylarim muborak bo'lsin, qani keldik. Muazzam shamodan qilamiz. Barcha mehmonlarimizni dinle, ahizlarim dinle, yürüklerim dinle, dünya barım, sevdiğim
söyle. Toylarım, toylarım benim olsun. Akıllı, eğilim akıllı, bir vada çekildi, siyetizin aydan da sonra. Akıllı, eğilim akıllı, bir vada çekildi, siyetizin aydan da sonra. Oğul sarı gözlerimde kalma, bilmedim yüreğimde kim var, ne baksam benimde benim var, ama senden başka kim var? Oğul sarı gözlerimde kalma, bilmedim yüreğimde kim var, ne baksam benimde benim var, ama senden başka kim var? Hayır babası. Bilmedim yüreğimde kim var, demezsem benim dediğim var, ama senden başka kim var? Olursa gözlerimde var, bilmedim yüreğimde kim var, demezsem benim dediğim var, ama senden başka kim var? Şaşırıp gitme yanımdan ey yıllar, ey yıllar. Geceler bedar, sizlikten bulur kalım mimar, mimar. Olsa verdi canımı, lahat ilahrin gelmedi koluma, yok hissetlerin korma gün koluma, ne kılayın işi bilmeli boluma, hani anamı oğluma, ben bitti geldi boluma, yarı bolup alıp gözüm veremem. Boya sanır gülü, kıyakları gülü, sonra döküp yürü, yanar yarın gülüp yürü. Ay ay gülü, vay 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 gülü, aşıklarının içine ızdağısın yarın gülü. Yalan emas, sözlerim yapılır zor bir heybetmez. Vay bilmez, emir o bir kafes, kabine aslı bunday bulan emaz, var emaz. Olsa verdi canımı, nohut bir rahmin gelmedi koluma, yok hissetlerin var mı yumalıma, ne kadar işi bilmedi boluma, hala hala anamı oğluma, ben bitti geldim olama, yarı bulup alıp uzun bilemem. Boya sanır gülü, kıyakları gülü, sonra söküp yürü, yanar yarın gülüp yürü. Ay ay gülü, vay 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 gülü, aşıklarının içine bir
desene, kanım kalsın desene, yazım kalsın desene, her günün şurugunda olup kalsın desene. Şurugunda geçirgin, kanımdan aş Mağusuz aydayım, aşığımda bas Gülmesin o şaka, gözlerimde caş Artık güvenmez seni, özgürlükten ras Şu
Hadi canım, hadi canım. Ah yanardalar apacağımsın. Hadi canım, hadi canım. Yanardım kalbimi ama arkadaşlarım yaman. Mavi evdesin. Sensiz yaşayan bilmem. Sevdiğim canım. Bu aşkıma inan. Open Gangnam Style. Open Gangnam Style. Open Gangnam Style. Asarsan kaderimizi yazar. Böyle gelmiş, böyle bir kez o kadar. Bir aşka düşman etme. Yok yok canım diye bir zaman. Azar azar kaderimizi yazar. Böyle gelmiş böyle gitmez o kadar. Beni aşka düşman etme. Yok yok canım diye bir zaman. Senden başka herkes aşk peşinde gidiyor. Senden başka kimse kalbim dinlemiyor. Senden başka herkes bak peşimde koşuyor. Senden başka kimse dinlemiyor. Kadınlar aynı, erkekler aynı. Senin de senin yeter, senin de aynı. Kadınlar haklı, dönün yok geriye. Ama birimiz bu birine, hadi birisi aynı. Azar azar kaderimizi yazar. Böyle gelmiş, böyle gitmez o kadar. Bir aşka düşman etme. Yok yok canım diye beni
sen çoyama Nile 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 Şok Nile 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 Kala nile dummat Nile bir ummat Harf kıdemli dummat Ey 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 ey
davramimizga prezident qo'ygandi hamda mana shunda san'atkor ukalarimizdan Barno opamizning eng yaqin ukasi O'rol ukamiz ham enlik teleprez davramimizga qo'ydi. Hozir davramizda qo'shiqlarimizga fars va mashqni o'ynagan mehmonlarimizning ismlari tuzildi. Kelib prezlarni olib kelishni so'raymiz. Marhamat qilib birinchilar qatorida Gul ikilini, Sayyora, Lola, Gulnora, Dilnavoz, Otabek, Nurgildi. Kelingizlar, hurmatli ismlar bo'lgan mehmonlarimiz. Gul, Sayyora, Lola, Gulnora, Dilnavoz, Otabek, Nurgildi, Zebo. Ismlar bo'lgan mehmonlarimiz. Davramizga prezident kelib tushdi. Yana prezlarimiz uchun davramizga Aziz ukamiz, Dilbar singlimiz, Nargiza singlimiz, Malika kelinimiz, Oliya sizlarni ham prezident taklif qilamiz. Gulchehra, Nasiba kelingizlar. Bo'lindim. Çiftine bu vesileyle burada bu akşam toplanan tüm davetlilere ömür boyu sağlık ve mutluluk verdiler. Teşekkür ederim Sabahattin abi. Sanatkarlarımız sağ olsun. Sabahattin abi gelin. Sizin için hediyemiz var. Sanatkarlarımız sağ olsun. Sabahattin abi. Çok teşekkür ederiz. Endi hurmatli mehmonlarimiz navbatimizda tabrik so'zlariga o'tamiz. Hozirgi tabrik so'zlarini mana shu yerda Barno opamizning patroni O'zdexonim Ceyxonbek sizlari mikrofondan davet ediyoruz. O'zdexonim Ceyxonbek. Keling. Sizlari mikrofondan davet ediyoruz. Endi Hasan abining patroni Mamat abi. Sizni de davet ediyoruz. Keling. Gelin, hoş geldiniz. Özlem Hanım, Ceyhan Bey. Bugün de kurbanlıktan çok mutluyuz. İnşallah sağlıklı, sıhhatli nice seneler
tebrik ediyorum. 5 yıldır beraber çalışıyoruz. Çok da her şey çok iyi. Güzel bir İnşallah daha onlarca yıl hep beraber devam edelim. Teşekkür ederiz sizlere de. Sizlere de sağ olun. Yana ham tabrik so'roqmatini Ko'bilay abi. Bizning Turkmaniston Kali zavodining patroni, müdiri hozir şu anda İstanbul'da. Ko'bilay abi, hoş geldiniz. Başta kardeşim bana yazar. Bu evlilik ömrü kutluyorum. Bizi de başa arkadaşlar. Bunu duyuyoruz. Şeref duyuyoruz. Onlara ömür boyu mutluluk diliyoruz. Bunlar benim varlıktaki kardeşlerim. Varlıktaki kardeşlerim. İki sene mutluluk diliyorum. Sevgiyle kalın. Teşekkür ederim Mutluluk için. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sanatkarlarımız saz basın. Teşekkür ederim. Ko'bilay abi. Ko'bilay abining xanjarlari. Taslim edebilirsiniz. Gelin. Teşekkür ederim. Ko'bilay abi. Çok sağ olun. Teşekkürler. Anlayacağım. Çok sağ olun Ko'bilay abi. Allah sizinle vaktinizi, yolunuzu daim açık etsin. Teşekkürler. Sağ olun. Sevgiler size. Yana ham endi tabrik salomatini mana shu yerda Barnoh opamizning Dilrabo singlisi bormi keling? Mening ham ajoyib istaklarim, yaxshi salom-salomlarim bor deyishyapti. Ammo biroz charchadim deyishyapti. Keling. Assalomu alaykum. Hasan, men bu 2 yillik 50 yosh yurtlik bilan shu tadbirdan taklif qilaman. Men bu opam bilan
bo'lmaydigan eng yaxshi sovg'alardan bo'lsin deb salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Tabriklaymiz, Razon akamiz. Rahmat, salom kellarimiz. Ana endi hurmatli mehmonlarimiz, yana ham davramiz sovuq qolmaslik uchun omadimizni shodlik bilan qo'shiqqa beramiz. Barcha aziz mehmonlarimiz, ko'rib turibsizlar, prezidentimiz ko'p. Hammalaringizni keng davramizga, o'rtaga o'yinga taklif qilib qolamiz. Marhamat, san'atkorlarimiz qo'shiq
Oylab durma git başkaları sen taşla elini sen taşlamanı git başka geldi gel elini hane sen bu gözlerden dans oynamanı git.
şalmay qiynalamiz Uylarimiz yetib qoldi Endi biz ham uylanamiz So'radi boyt qo'ydi, qurganay paqa
haydi saldık saldık. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek yine güvendin evladım. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Alın bensiz buralarda etkisiz eleman, sıfır aldın yavrum kaldır kollarına teslim ol etrafım sarılır. Sabret akçısın sanadan öptüreceğim ay bin yıl evvel. Yavrum kaldır kollarına teslim ol etrafım sarılır.
Guldasta. Guldasta qilib qalbim laybasta, olislardan quruqlayman men asta. 50 yosh yubiley to'ylaringiz muborak bo'lsin. Ana endi aziz mehmonlarimiz, yana ham davramizda prezlarimiz bordi. Yaxshi o'ynagan mehmonlarimizning ismlarini bilmoqchiman. Marhamat qilib Xalida, Gulbahor, Ahmad Kiyovi, Dilbar, Maysa, Gulmira, Mehri, Ilhom. Kelingizlar, sizlar uchun ataylangan prezlarimiz bor. Xalida, Gulbahor, Ahmad Kiyovi, Dilbar, Maysa, Gulmira, Mehri hamda Ilhom. Kelingizlar, qani. Eldar ukamiz, Alisher, Zimor, Sayara. Kelingizlar. İsimleri zikr edilen mehmonlarimiz tekrardan. İsimleringizni olishimiz. Nasiba, Gulsanam, Eldar, Alisher, Zimor, Sayara. Kelingizlar. İsimleri zikr edilen mehmonlarimiz. Kelingizlar. Sanatkarlarimiz soz bo'lsin. Bugungi to'ylaringiz muborak bo'lsin. Navbatda san'atkorlarimizga beramiz. Yana ham to'yimizda davom etamiz azizlar. Barcha aziz mehmonlarimiz, zavqlari qaynoq yigit qizlarimiz, opalarimiz, singillarimiz, keldik. Sizlar uchun yana ham chiroyli qo'shiqlarimiz bo'ladi. Barchalaringizni tabrika o'yinga taklif qilib qolamiz. Marhamat san'atkorlarimiz. Marhamat azizlar. O'ylandingiz hammaga, gaga qilib hammaga.
Ayamadım,
juda qiziqarli, ajoyib o'tdi. Mehmonlarimiz borda duo olsak degandik. Hozir Shomurod tog'asini, Go'lboy oshnasi Zakir akamiz kelingizlar. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deyishadi. Zakir akamiz keling. Shomurod tog'asi bormi? Go'lboy akamiz kelingizlar. Bugungi to'yimiz juda qiziqarli o'tdi. Hasan akamizni, Barno opamizni hurmat izlab turgan barcha aziz mehmonlarimiz ko'rib turibsizlar. Qani duo sizlardan. Rahmat mehmonlar kelganlarga to'yga rahmat, sog'lar, yaxshi o'tadilar. Nasib bo'lsa, to'yga kelsa to'yga ulashib kelsin. Hammalaringga sog'lik, kelganlaringga rahmat. Yaxshi bo'lsin, nasib bo'lsa to'ylarda qatnashchilar. Hamma ishni to'yda qilib muyassar bo'lsin. Hasanjon, qayerdasizlar? Qayerda bo'ldingiz? Navoiy, men bugun Ilyosni kutib oldim. Sog'-salomat, mana qatnashlar bilan chiroyli o'tdi. Nasib bo'lsa, yana to'ylar Allohsin. Nasib bo'lsa, 63 yosh Payg'ambar Islomni kutib olaylik. O'shaning nasib mamlakatlarimizda to'y qilaylik. To'y Allohsin. Nevarlarimiz, chiroylarni to'yga hammamiz birodarlar qo'shilib qatnashdik. Nasib bo'lsa, yana diyor ko'rishmak nasib etsin. Akamiz ham duo Men aytganman qilishdim. Madinaga Muhammad Xo'ja Aliga rahmat. Kimki amin aylasa, yetti pushtiga rahmat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam salovatiga salomlar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. To'ylarga ulansin. Nasib bo'lsa, Hasan akamiz bilan Barno opamiz qo'shcha qarsinlar. Topganlari to'yga ketsin. Bolalarning huzurni ko'rsin. Nasib bo'lsa, payg'ambar to'ylarida ham hamma to'ylar o'tirish hammamizga nasib muyassar etsin. Endigi tug'ilgan kuningda qosh ombasida kuli ochilib tursin. Qor endi barakatli araba Hasan aka ham, Barno opamiz ham barakatli. Ali mehmonlarimiz Hasanjon. Navbatni san'atkorlarimizga beramiz yana. Sizlar uchun zaklechidani qo'shiqlarimiz armonda qolmaysizlar aziz mehmonlarimiz. Barcha mehmonlarimiz, Hasan akamiz, Barno opamizni hurmat izzat qilib kelgan mehmonlarimiz, kelganlaringiz uchun katta tashakkurlarimizni bildiramiz. Salomat bo'lingizlar.